Eslatib bu tomon. Rolik Bad Kings kanalidan ko'chirib olindi va o'zbek tiliga moslashtirildi. Undagi voqealarning hammasi mutlaqo o'ylab topilgan. Susambul Xalq Respublikasi. Prezidentning yillik xalq bilan muloqotnomasi. Iltimos, diqqat bilan tinglang. Salom mening xalqim. Sizlar bilan har doim videk sizning sevimli prezidentingiz. Avvalambor saylov juda ham muvaffaqiyatli bo'ldi. 100% menga ovoz berdingiz. Saylov esa juda ham shaffof va sof bo'ldi. Xabarchangizga buning uchun kattakon rahmat aytaman. Albatta endi men prezident bo'lgandan keyin sizlarning tinchligingizni o'ylab, ayrim kamchiliklarni to'g'rilashga harakat qildim. Birinchi bo'lib, konstitutsiyamizdagi qonunlarni o'zgartirdim. Ya'ni, endi prezident saylovi keyingi 200 yildan keyin bo'ladi, og'aynilar. Yashasin, yashasin prezident. Ura! Ha, aytgancha yana shuni aytib o'tishim kerakki, men erkin so'z tarafdoriman. Yaqinda mashhur bir jurnalistga intervyu berganimda, o'zim haqimdagi haqiqatlarni aytishdan hech ham qo'rqmadim. Janob prezident, siz o'zingizga yaqinda xalq qahramoni degan unvon berdingiz, to'g'rimi? Keyin esa yengilmas yetakchi degan unvon berdingiz. Shundaymi? Ha, shunaqa. Endi esa dunyoning eng yaxshi prezidenti degan unvon bermoqchisiz. Yaxshi fikr, to'g'rimi? Lekin nima uchun? Men bunga arziyman chunki. Men buni aslida o'zimni tug'ilgan kunimga o'zimga o'zim sovg'a qilmoqchi edim. Yaxshi, lekin bunga xalqingiz nima? Mendan xalqning fikrini so'rayapsanmi? Ha, aniq sen mendan xalqning fikrini so'rayapsanmi? Men haqimda xalqning fikri ajoyib. Agar to'g'ri tushungan bo'lsam, siz xalqingizga tupurdingiz. Yo'q, sen meni noto'g'ri tushunding. Men xalqimga shunaqa qilib minnatdorchilik bildiraman. Mayli, bu haqida gaplashmay qo'ya qolamiz, lekin menga bir narsani tushuntirib bering. Nimaga sizni hamma qarindosh urug'laringiz davlatning asosiy ish o'rinlarida ishlayapti? Yo'q, adashyapsan. Ularning hammasi o'z kasbining ustalari, mutaxassis kimsalar va o'zlarining joyida to'g'ri ishlayapti axir. Ha, unda sizning qizingiz qanaq qilib madaniyat vaziri bo'ldi? Chunki mani qizim juda ham madaniyatli qiz. Shuning uchun o'z madaniyat vaziri bo'ldi. Akiyum bo'lsa sportni juda ham yaxshi ko'radi. Shuning uchun o'z sport vaziri. Yaxshi. Unda o'zingizni akangizni qaysi lavozimga joyladingiz? Ha, akami? Moliya vaziri hozir. Qanday qilib? Santexniklik diplomi bilan. Chunki meni bratanim. Sen meni tergov qilsammi nima? Bu bilan prezidentga tahdid qilsam, soqchilar, bu yerda bittasi jondan to'yganga o'xshaydi. Ha, biz u bilan uzoq va maroqli suhbat ko'rdik. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, so'nggi suhbatimiz davomida u to'satdan yurak xuruji tufayli olamdan o'tdi. Aytgancha bir narsani aytish yodimdan chiqibdi. 9 may kuni xotira va qadrlash kuni harbiy parad bo'lmaydi. Bu la'nati koronavirus tufayli. Nima, shuni paradda ko'rsatmoqchi bo'ldilaringmi? Kalla ishlayapti. Bu kechda meni hammaga sharmanda qilasanlar-ku, landaurlar. Nima, televizorda Putin qilgan paradni ko'rmadingmi? Hamma qoyil qoldi. Meni esa ustimdan endi hamma kuladi. Nima, haqiqiy raketa yasashni iloji bo'lmadimi? Bilaman, qo'llaringdan kelmasligini bilib turib, masalaga pul bergandim. Hech bo'lmasa, sotib olish kerak edi. AliExpressdan zakaz qilsalaring olib beradi-ku. Shunga ham aqllaring yetmadimi, a? To'g'ri, biz ham sotmoqchiyik, lekin sizning akangiz. Nima, mana akam? Hamma pullarni o'g'irlab, Amerikadan dacha sotib oldi. Bu gapning bilan demoqchisanki, meni akam davlat pulini yegan demoqchimisan, a? Yo'q, unaqa demoqchi emas edim. Siz meni noto'g'ri tushundingiz. Xijolat bo'lma. Hazillashaman, og'ani. Xotir qina. Yo'q, to'xtanglar, iltimos, to'xtanglar. Hech qachon xayolingizga ham keltirmang. Meni xalq bilan ishi yo'q deb. Aksincha, men sizlarning g'amingizni yeyman. Sizlarga yaxshi bo'lish uchun har doim harakatdaman. Agar sizlarda qandaydir muammo bo'lsa, darhol kelib menga aytishingiz mumkin va men buni sirasi hal qilaman. Bizning qishlog'imiz och, iltimos yordam bering. Nima deding? Bizning qishlog'imiz och, yordam bering. Sizlar och emassizlar, aksincha, shunchaki ro'za tutyapsizlar. Tushundingmi? Sizlarning qishlog'ingizda hamma baxtli, tinch va farovon yashayapti, tejamkorlikni o'rgandingiz. Albatta bu yaxshi. Ha, bizda umuman muammo yo'q. Ko'rdingmi? Seni muammoingni bir pasda hal qildim, to'g'rimi? Ha, sizga umuman gap yo'q. Qoil, hamma muammolarni bir pasda hal qilib qoldingiz-da? Konechno, axir men prezidentman-ku. Xalqlarda mening dardim. Qoil, qanday mehribon prezident? Menga savob kelding? Ha, marhamat, bu sizga. Tilla soatu. Qatdan yozaman buni. Otamdan qolgan. Otamga so'n otasidan. Sen uni menga olib kelding.
Ha, ben bunu yarzıyım. Ömrünüz ziyade basın, Cenab-ı Prezident. Sizge kattakan rahmet. Erzim miydi böyle çiki? Keçiyim mümkün. Kengizin çakırı var iyiler. Bilemen, meni halkım, hammasi meni yaxshi ko'radi. İctimai tarmoqlarda hamma kommentariylarda men haqimda yaxshi gaplar yozilyapti. Janob prezident, mana bu kishi sizni ijtimoiy tarmoqlardagi administratoringiz bo'ladi. Marhamat. Janob prezident, ishlarimiz hammasi yaxshi ketyapti. Ijtimoiy tarmoqlardagi hamma saytlar siz haqingizda yaxshi gaplar yozishga majbur qildik. Lekin nima lekin hammasi yaxshi ketayotgan bo'lsa, agar shu pullarni xalqni o'ziga tarqatganimizda, ular rostda kamiga shu gaplarni yozgan bo'lishardi axir. Hurmatli mening aziz xalqim, sizlar meni prezident qilib saylab, meni tanlaganingiz uchun sizlarga kattakon rahmat. Sizlar adashmadingiz. Men bu davlatni kelajakda buyuk davlat qilib quraman. Kelajak avlod yoshlar mendan faxrlanib yurishadi albatta. Shu o'rinda eslatib o'tmoqchimanki, internetda tarqalayotgan va boshqa saytlarda tarqalayotgan har xil g'iybat gaplarga ishonmasligingizni so'rayman. Bularning hammasi tuhmat. Men xalqimni yaxshi ko'raman va sizlarni g'amingizniyman har doim. Va sizlarning ishonchingizni oqlash uchun tuni kuni mehnat qilishga va'da beraman. Bu yo'lda albatta mamlakatimizdan birinchi o'chirtda poraxo'rlik, jinoyatchilik va fohishabozlikni yo'q qilishga va'da beraman. Albatta hammasi zo'r bo'ladi. Gapimga javob. Atvichayu. Stop, olindi. Aytgancha xitoyliklarga yer sotdinglarmi?